Bitta savol bor edi. Qaysi mamlakatda ko'proq yashash xohlaysiz? O'zbekiston. Tug'ilib o'sgan joyingiz bor, yetmaydi. В какой стране хотели бы жить? Если была возможность. Меня здесь устраивает. Turkiya da. Nimaga? Chiroyli shahar. Albatta O'zbekistonda. O'zimiz O'zbekistondan qo'ymasin. Mana ko'ryapsizlar qanaqa taraqqi etyapti. Turkiyami? Mashhurda hammaga baribir, hamma biladi. Chiroyli joylari ham ko'p. Qaysi mamlakatda yashashni istardingiz? Andijon viloyatida. Amerika Qo'shma Shtatlari shart-sharoitlar juda ham yaxshi. Oliy ish haqlari ham yaxshi deb o'ylayman. Amerikalarga chiqsak. Yevropa, keyin Amerika. Yevropaning qaysi davlat? Asosan Moskva. O'zbekistondan nimaga? Juda yaxshi ko'raman O'zbekistonni. O'zbekistonda eng tinch shahar bo'lgan uchun. Hamma sharoitlar bor biz davlatimizda. O'zimiz yurtimiz yaxshida. O'zbekistonda? Turkiyada. O'zi chiroyli shahar. Faqat chiroy. В какой стране хотели бы вы жить? Ну, по крайней мере, здесь, наверное. Почему? Теплый климат. Европа, наверное. Ну, какая страна? Ну, возьмем Германия. Почему? Там немцы. Во-первых, там зарплата побольше и обучение лучше. Вот это главное. Qaysi mamlakatda yashashni istardingiz? O'zimni O'zbekistonimda, Toshkentimda yashashni istayman. Nimaga? Voy, Xudoga shukr, Allohga ming qatla shukr. Prezidentimiz hammamizga shunchalik yaxshi sharoit yaratib berdilar. O'qish, ishlash hamma jarayonda yaxshi ketyapti. У меня уже несколько поколений здесь. Я здесь и живу и думаю, что буду продолжать жить. Англияда. Nimaga? Chunki Angliyani tarixi, tarixi zo'r. Amerikami, bilmadim. Yaxshi ot deb eshitganman, deyapti. O'zbekiston. Hamma og'onlarim, hamma tanishlarim shu yerda. Boshqa mamlakatlarni uncha suymaymiz. Mana shu yerda yaxshi ko'ramiz, shu yerda yashaymiz. O'zimizni Toshkent yaxshi hammada. Amerikada. Borganmisiz? Yo'q. Endi. Niyatim bor, Xudo xolasa. O'zimizni mamlakatda. O'zimga yoqadi o'zim mamlakatim. Shunga. Arabistonda. Nimaga? Musulmon davlatda. London. Nimasi bilan yoqadi? Chiroyli shahar shunga. Qaysi mamlakatda yashashni istardingiz? Germaniya. Ularda punktualnost bor, javobgarlik bor, qat'iyat bor. Men ko'p davlatlarda bo'lganman, yashagan Saudiya Arabistonida ham yashaganman. Menga O'zbekistondan zo'r joy yo'q. Sabablari har xil millat bir-birini hurmat qiladi. Bu davlatda o'zini millati, o'zini fuqarosi birinchi o'rinda turadi, boshqa odamni uncha pisand qilmaydi. Bizda oddiy koreys bo'ladimi, qozoq bo'ladimi? Qaysi millat bo'lsangiz, bir-birini hurmat qilib yashashadi. Shunisi menga yoqadi. Ustimiz butun, qornimiz to'q, zamonimiz tinch. Bunday joy hech yerdan topilmaydi, qizim.